kelib qarasam pul yo'q. Rayhon o'g'irlagan. Ey, jinoyatmi? Ha, o'sha. Ro'zg'ordan baraka qochdi. Uyimdan farishtalar qochdi. Odamlar beparvo bo'lib ketishgan, bolam. Birov bilan birovning ishi yo'q. Lekin malikaga yordam bermay, to'ppa to'g'ri qilishibdi. Agar hozir borib storingga qaramasang, o'sha aramantishli qo'shig'ingni o'zing aytasan. Tushundingmi? Endi siz menga xizmat qilasiz. Nima? Imillamasdan tezroq yig'ishtiring. Endi qizini senga ro'para qilib, meni qaro yer qilmoqchimi? Ha? Bas qiling, oyi, iltimos. Oyijon. Qayerlarda yuribsiz? Men sizga nima degandim? Oshxonadagi ishlarni qilib qo'ying deganmidim? Kenja o'g'lingiz ham sizdan kechdimi? Men sizga nima degandim? Kuningiz baribir menga qoladi deganmidim? Endichi, lallayib o'tirmasdan kiyimlaringizni tez almashtiringda, men aytgan ishlarni qiling. Mehra. Asabimni buzma, chiq bu yerdan. Xonamdan chiqib ket. Yo'g'i. Nimaga chiqarkanman? Endi bu uyda men bilan siz borsiz, oyijon. Men nima desam shu bo'ladi. Yo'qol dedim senga. Bu meni oilam. Bu oilaga sen aloqang yo'q. Ertaga yo'q Murodga aytaman, sen bilan ajrashadi. Endi ko'zimdan yo'q. Yo'q, e? Men chiqamanmi? Lekin oyijon, bilsangiz agar siz meni uyimda o'tiribsiz. Chiqib yerdan. Esizdami? Meni notariusga jo'natgandingiz. Pul berib. Rossa savob ish qilgan ekansiz. Xullas. Endi men nima desam shu bo'ladi. Vijdonsiz. Oyjon, bu uyni yagona bekasi endi menman. Shuning uchun ko'p jahlimni chiqarmasdan tez-tez harakatingizni qiling. Bo'lmasa, ko'ch ko'ronlaringizni yig'ishtirib, hozirning o'zida darvozadan uloqtiraman. Gap shu. Bu uyda men nima desam shu bo'ladi. Endi meni og'zimga qarab yashaysiz. Qaynona jon. Nimani xor qilsangiz, o'shanga zor bo'lasiz. Hali qizim sizga ko'p kerak bo'ladi. Hali qadamlarga ko'p zor bo'lasiz. Ana endi uyimdan chiqib keting. He, uyim boshingda qolsin sana, bildingmi? Uyinga kim kelardi? Chiqing uyimdan! Bor, iltimos, oyijon, haydamang. Iltimos, jon oyijon, haydamang. Qayerga borsang bor, oyingizga borasan, boshqa yoqqa borasan. Iltimos, oyijon, haydamang. E, bor, e. Bunaqada varam yo'q endi. Bor, chiq. Iltimos. Butun mahallaga sharmanda qiling. Yo'qot. Yo'qot. Oyijon, unday qilmang. Nevaringizga rahmingiz kelsin. Haqqa borsang bor. Bildingmi? Itvachang menga bahona qilma. Bor, yo'qol. Nevaringiz. Endi sen meni kelinmassan. Yo'qol. Oyijon. Nimalar qilib qo'yding, baliga?
butun oilam tarqatvording-ku. Boshqacha dolmayman. Hozir, hozir. Hozir. Jamshid, assalomu alaykum. Men shartingizga roziman. Assalomu alaykum, Hikmat aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Yo'l bo'lsin. Mahallam do'koniga chiqayotgandim. E'tibor bermadingizmi? Do'kon ochiqmikan? Ha, ha, do'kon ochiq. Mayli, men bora qolay. Xolamga ayting, uyga o'tsinlar. Xo'p, mayli. Shirin ham chiroyli qiz ekan. Shu paytgacha e'tibor bermagan ekanman. Hozir. Ye, keldingmi bolam? Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Dada, Jamshid ham uyga qaytmagan ko'rinadi. Nima uchun? Oying Jamshid ham uyda qayda boribdimi? Oyim restoranga borib, rosa janjal ko'taribdi. Hech tinch yurmadi-da bu xotin. Mayli, qani ichkariga kirchi. Ichkarida gapirib berarsan. Ya, kim kepti ekin bolam? O'zim ochaman dada. Qarachi. Kim? Rayhona? Sen? Assalomu alaykum Murod aka. Sen bu yerda nima qilyapsan? Malika sizni ham uydan haydab soldimi? Yo'q. Haydaganlari yo'q. Dadajon, bilasizmi? Men Xudodan qo'rqaman. To'g'risi, chida olmadim. Boshqa chida olmayman, Murod aka. Malika xolamni ezilganlarni ko'rib, yuragim siqilib ketdi, to'g'risi. Murod aka, meni yomon ko'rasizmi? Bu nima deganing? Yomon ko'rasiz. To'yimiz bo'ldi. Lekin er-xotinlarga o'xshamaymiz. Menga umuman e'tiborsiz siz. Hatto bitta xonada yashasak ham bir-birimizga begona. Nigorani unuta olmayapsiz shunaqami? Nigorani hech qachon unutmayman. Hech qachon? Ha, hech qachon. Chunki men Nigorani uchratganimdan keyin muhabbat nimaligini tushunib yetdim. Nigoradan ota bo'lishimni eshitib, baxt nimaligini tushunib yetganman. Bizning muhabbatimizdan Sarvarjon dunyoga keldi.
Nigora bilan o'g'lim meni hayotimning mazmuniga aylandi. Endi o'zing aytchi. Nigorani unutsam hayotimda ma'no qoladimi? Uni shunchalik sevarkansiz, nima uchun menga uylandingiz? Ikki o't orasida qolgandim. Yo onamni yoki Nigora bilan bolamni tanlashim kerak edi. Onamni qarg'ishidan qo'rqdim, Rayhona. Qarg'ishdan qo'rqdingiz, lekin xotiningiz bilan o'g'lingizdan voz kechmadingiz. Ha, meni kechir, Rayhona. Onamni qistovlari bilan senga uylanishga majbur bo'ldim. Lekin seni baxtli qila olmayman. Demak, menda ko'nglingiz yo'q ekan. Shunaqami? Mayli. Nima ham deymiz? Suymaganga suykalmaymiz. Yuragingizdagini ochiq aytganingiz uchun rahmat sizga. Siz meni baxtli qila olmas ekansiz. Men ham sizni baxtingizni kemtik qilishni xohlamayman. Bu bilan hech narsa bo'lmaganda yashayveramiz demoqchimisan? Shu yoshga yetib, sizdek oilasiga vafodor erkakni ko'rmaganman. Men hayotimda juda ham ko'p yomon ishlar qildim. Xo'p desiz, oilangiz bilan birga bo'lishingiz uchun sizga yordam beraman. Qanaqa yordam? Xafa bo'lmang, oyingiz juda ham xudbin ayol ekanlar. O'zini istagini amalga oshirish uchun hech narsadan tap tortmaydi. Ha. Onamning fe'llari og'ir. Qaynonamni menga qo'yib bering. Nima qilsam ham aralashmaysiz. Faqat meni yonimda olib turasiz, kelishdikmi? Nima qilmoqchisan o'zi? Shunday qilamanki, Ones Nigorani qadriga yetadilar. Xatolarini tushunib, balki shunda ko'zlari ochilar. Kelin qul emasligini tushunib yetadi. Balki shunda meni ham ozgina bo'lsa gunohlarim to'kilar. Siz oilangizni saqlab qolsangiz, men shunga xursandman. Murod aka, bilasizmi? Menga qanchalik qiyin bo'ldi. Ha. Men qiyanda ham ular katta yoshli ayollar, onalar. Balki avval Rayhon bo'lganimda bu narsalarni menga hech qanaqa ta'siri bo'lmas edi. Lekin ularni yig'laganlarini, chin dildan tavba qilganlarini ko'rib, to'g'risi ularga achinib ketdim. Nadajon, Murod aka, sizlar Malika xolamga juda ham keraksizlar. Ular hozir juda ham yolg'izlanib qolganlar. O'zlarini u bu narsa qilib qo'ymasmikinlar degan xavotirdaman. Rayhona, rahmat senga. Sendan bir umr qarzdorman. Lekin dadamdan kutmagandiga. Choponni yelkalariga tashlab, hayyohet deb uydan chiqdilar, ketdilar. Siz ham to'ppa tuzuk aktyor ekansiz-u, dadajon. Ha, endi bolalarim, sizlarni baxtingiz uchun rol o'ynasak o'ynatmizdi. Mana bu nima bola? Nimadir tushunmayman. Nigora bilan uchrashyapsan? Buni qayerdan oldingiz-da? Senga nima farqi bor? Nigora bilan uchrashyapsanmi? Bu nima qiliq bolam? Ha, uchrashayapman dada. Chunki Nigora bilan ajrashganim yo'q. Nima? Ajrashmading? To'g'ri. Sud bizni ajratishdi. Lekin Nigoraning 3 talog'ini berganim yo'q. U hali ham meni xotinim dada. Ha, Nigora hali ham xotining bo'lsa,
Rayhona chi? U ham xotining-ku axir. Ertami kechmi bundan Rayhona xabar topadi. Keyin nima bo'lishini o'ylab ko'rdingmi bolam? Gapir. Tilingni yutdingmi? Nima qildingiz dada? Orada farzandim bor. Navarizi, tirik yetim qilaymi? Shuni istaysizmi? Xudo xolasa bugun erta Rayhona ham farzandli bo'ladi. Keyin nima bo'ladi? Shuni o'yladim bolam. O'ylayapman dada, o'ylayapman. Lekin baribir Nigoradan o'g'limdan voz kechmayman dada. Rayhonadanchi? Uni aybi nima? Kelin senga ishondi, yaxshi ko'rdi. Sendan yaxshilik kutadi. Senchi? Unga yaxshilik qilyapman deb o'ylayapsanmi? Shu haqda ham o'ylab ko'rgin. Rasmni esa ko'zdan yo'qotgin. Dada, shoshmang. Ha, bolam. Sizga aytib beraman hammasini, mayli. Lekin o'yin bilmasinlar. Rayhona menga nomigagina xotin. Nima? Bu nima deganing? Xullas, shunaqa gaplar dedi. Juda qaltis o'yin boshlabsan, bolam. Boshqa ilojim qolmadi. Mad. Boshlabsanmi? Oxirigacha yetkazish kerak. Bu ishda mayli, men senga ham yordam beraman. Tushunganingiz uchun rahmat dedi. Lekin Malikaga shu kerak edi. Juda haddadan oshib ketgandi. Bu unga bir umrlik saboq bo'ladi. Oilani muqaddasligini tushunsin. Kelinlar faqat ezilish, xizmat qilish uchun emas, bolalari xohlagan vaqtida qo'lida o'ynatadigan o'yinchog'i emas. Shuni anglasin dedik. Buning uchun sizga rahmat qizim. Birovni oilasini saqlab qolish uchun o'z baxtidan kechish hamma ayol uchun emas. Rahmat sizga qizim. Ish qilib bizdan xafa emasmisiz? Yo'q, Momina aka. Nimalar deyapsiz? Axir bitta oilani parchalanib ketishidan saqlab qolish, uni birlashtirishdek katta savobni bo'ynimga oldim. Mana, birlashsanglar ajrini ham o'zi beradi. Alloh hammamizni qilgan gunohlarimizni o'zi kechirsin. Aytganingiz kelsin qizim. Endi menga ruxsat berasiz. Hamma qilishim kerak bo'lgan ishni qildim. Qolganini sizlarga topshirdim. Faqat Murod aka, bitta iltimos. Bu narsalardan, sirimizdan oyingiz xabar topmasinlar. Yaxshi. Aks holda bizdan qattiq xafa bo'ladilar. Shuncha qilgan ishimiz bir pul bo'ladi. Shuning uchun mayli, meni yomonlaylar. Qochib ketdi deylar. Xolasiz haydavordim dey. Lekin Rayhona, seni yomon ko'rib qolsalarchi? Mayli. Hammasini Xudo ko'rib turibdi, qilgan ishlarimizni. Mayli dadajon. Ha, aytgancha. Mana bu omonatingizlar, uyni hujjatlari. Sizlarga topshirdim. Hujjatlar hammasi joy-joyda. Notariusdan qo'l qo'yib qo'ygan. Rahmat qizim. Mayli. Tinchlik salomatlik bo'lsin. Xotirjamlik bo'lsin. Sizga ham baxtingizni bersin qizim. Yaxshi joylardan ato qilsin. To'ylaringizga aytsangiz boramiz albatta qizim. Ha? Nima deding Murodjon? Albatta boramiz. Omadingizni bersin qizim. Rahmat sizga. Amin. Allohu akbar. Xayr. Rahmat qizim. Men seni kuzatib qo'yaman. Mayli. Yaxshi boring qizim. Xo'p, mayli. Xudoga shukr. Xudoga shukr.
Alo? Jahongir? Dadasi. Qizingiz zerikib ketyapti. Ishga chiqishga ham ruxsat bermay qo'ydingiz. Har kuni uyda. Salom, har kuni uydasan-u. Sen zerikmaslik yo'lini bilasan. Qizingga ham o'rgat. Ahvoli yaxshi bo'lmaguncha ishga chiqmaydi. Siz meni tushunmadingiz, dadasi. Sen juda yaxshi tushunib turibman-de. Nima qildingsan? Nima, kuyovini oldiga men boshimni egib boraymi? Boshiga boring deganim yo'q. Qiziz uchun hech bo'lmasa bir marta qo'ng'iroq qilib qo'ying. Nima? Bu saningcha bosh egish emasmi? Shaydoning gapiga quloq solmayapti. Kuyoviz ham qaysar bo'lsa, bu muammo kattalashmasdan oldini olaylik deyapman-da dadasi. Xudo xayringizni bersin. Qo'ng'iroq qilib qo'ying. Iltimos. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz siz necha kundan beri ishga chiqmayotganingizni bilasizmi? Bilaman. Kim buni sana aytib qo'y, bilib qo'ying. Ishga chiqmagan kunlaringizga maosh to'lamayman. Ertadan boshlab ishga chiqing. Bo'ldimi? Kuyning joyiga tushdim endi. Rahmon dadasi. Ilohim, sog' bo'ling. Qani kiring, bismillah. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men ham keldim. Keldingmi, bolam? Jamshidga xabar berdingmi? Jamshid telefoni band ko'tarmayapti. Evet. Aka? Kimdan sizdan kutmagandim shuni. Bo'ldi, jim. Oyim eshitib qolmasinlar. Eshitsa xafa bo'ladi. Ichkariga kirdik. Qani ketdik. Yo, bismillah. Kirmaysanlarmi? Kiravering, kiravering, hozir kiramiz. Malika. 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 Onang xonasida yo'q? Nima? Nega yo'q? Bilmasam. Murod, sen oshxonani qaraguncha. Men bu yoqqa qarayman. Sen bu tomonni qara. Oyi! Ey tavba. Oyi! Qayoqqa ketdi ekan bu xotin? Yana kasalxonaga ya. Ha oğlum? Yo'qlar. Ye. Qayoqqa ketdi ekan? Bilmasam. Dada. Oyim oshxonada ham, orqa hovlida ham yo'qlar. Iya. Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin? Tinchlikmi? Alo. Alo, Jamshid. Ha, aka. Mabodo oyim seni yoningga bormadilarmi? Oyim? Ha. Ha. Ertalab kelgandilar. Tinchlikmi? Ketganlariga ancha bo'ldi. Nima gap? Tinchlik emas-da. Oyimni qidirib topolmayapmiz. O'zingiz uydamisiz? Uyda yo'qlar. Balki qo'shniki chiqqandirlar. Qo'shnilarnikida ham yo'q. Qarindosh urug'larga ham telefon qildik, hech kimnikida yo'q. Topolmayapmiz. Ha, unda qayerda ekanlar? Bilmadim, Jamshid, bilmadim. Topolmayapmiz. Bo'pti, mayli. Gaplashamiz. Xayr. Oyimga bugun ancha gapirdim. Ishqilib tinchlik bo'lsin-da. Eh, ahmoq Jamshid.
Bormadı mı? Yok, kemadılar, tinchlik. Ha, yok, yok. Malika seyinimiki o'taman degan edi. Ha. Hayollab qolganiga so'rayotgandim-da. Xo'p, abojamni so'rab qo'y. Xo'p. Xo'p, xo'p. Oying seyinisiniki ham bormagan ekan. Dugonalardan ham so'radim. Ular ham oyimni ko'rishmadi. Oyim jahl ustida shahardan chiqib ketgan bo'lsalar-a? E nimalar deyapsan? Shahardan chiqib qayerga ketadi? Amerika ketarmidi? Qayerda gaplarni gapirasan? Assalomu alaykum. Dada, nima bo'ldi? Oyim topilmadilarmi? Yo'q, qidiryapmiz. Qani qidirayotganinglar, o'tiribsizlar-ku. Qayoqdan qidirishni bilmaganimizdan keyin o'tiramiz-da, nima qilamiz boshqa? Bizga ayt, borib shu yerni qidiraylik. Dada? Balki eski mahallamizga ketgandirlar. Ya u yerda tanishlari, dugonalari bor-ku. Xayolimdan chiqqanda qara. Oğlum sen borgin o'shatga, faqat ehtiyot bo'lgin. Vohma qilmagin faqat. Xo'p, men ketdim. Bor bola. Bu ishga militsiyaning nima aloqasi bor? Eshikni och, malika. Keling Jahongirjon, keling. Yo, bu nima deganingiz? Keling. Odam o'zini uyga ruxsat so'rab kiradi. Keling, o'tiring. Nima? Men yomon onaman. Oya, nimalar deyapsiz? Men uchun sizdan yaxshi ona yo'q bu dunyoda. Boylikka boy berilgan umr. Nafsiga qul kimsalar holini. Yo'qotganlari or, topganlari zar. Zarlariga aldandimmi yoki? Oqibat yo'qolmasin degan so'z tilda faqat. Dushmanning keragi yo'q, do'stning ko'zidan nafrat. Taqdir sinovlaringa necha kuchim yetmadi. Qancha orzularimni parchalab ketdi hasrat.